Qani bismillah o'rtoqlar, bugungi yakshanba bozorini ham boshlab oldik. Mana yuk mashinalar kelibdi. Aka, Kia'lardan, mana Hyundai'lardan обзор qiling deganlarga boricha обзор qilamiz. Orasiga mana bunaqa Xitoy yuk mashinalarini tashlab ketib chiqarib ketaveramiz. Boshqaveramiz. Aka, o'zingiznikimi bu? Dehqonda yo tirikchilikmi aka? Dehqonlardan o'rtoqlar, o'sha dubl salon Hyundai Porter'da mana tayyor. Yili nechi usta? 11. 2011-yil. Краска qanaqa aka? O'rtacha. Uncha-muncha пятно si bor. Uncha-muncha пятно si bor. Mana bu yog'i nima, darvoza birinchisi tekkanmi? Ha, shunaqa. Avariya bo'lmagan, a? Yo'q, yo'q, yo'q. Qan- Bo'ladi-da. Ha, motori qanaqa motor aka? 26. 126 o'zinikimi bo'ladimi? O'zi o'ziniki. Qancha yurgan? 323. 323 ming yurgan. Yaxshi. Bismillah. Qani? Ichlari lyuks o'rtoqlar, oynalar elektron чехол lari bor ekan, mana holatlari mana yaxshi, xudo xohlasa. 323 ming 338 kilometr yuribdi ekan. Mana. Tayyor, xudo xohlasa. Propan metan. Metanda ham, propanda ham yuraveradi. Necha dedingiz yilini? 2011-yil. Mana. Orqasi ham keng bo'lar ekan, a? Oyoq chiqarib ham ketaveradi bemalol mana. 2011-yil Hyundai Porter. Bu 2.20 chiqar, a? Chiqmaydimikan? 2.10 ga 1.60. 2.10 ga 1.63, to'g'ri. Mana. Gazi nechta usta? Propan. 50 talik propan. Qancha yuradi shunga aka? 250 ta. Bitta qilmasangiz 250 kilometr yuradi. Xullas tayyor a aka? Tayyor, ishga tayyor, chiqimi yo'q. Kelishtirib ayting, sotilib ketsin xudo xolasa. 10 ming baho aytyapmiz, kelishtirib beramiz. 10 ming kam bor. Bo'ldi. Bir minutga keling. Xo'p. 10 ming qancha o'tib beramiz aka? Kelishamiz. Bunga qarang, bir shitir puli bo'lsa 8900 orasi bitadimi, bitmaydimi? Ha, bitadi. Bitamiz, a? Xudo xolasa bitadi. Bo'ldi. Bir 4 ming pulim bo'lsa-chi? Biz so'roq uzoq bo'lmasa bo'ldi. Bo'ldi. O'rtoqlar endi kelishamiz. Kelishiladi xudo xolasa. Telefon raqam berasiz endi aka. Ha, Hakim aka telefoningiz nechi edi? 91lik 145 19 49 Yana ismingiz bittasi bor. Hakim aka deylar. Narigisini ham yozib olavering. Aytavering. 90lik. 90 306 35 32. 306 35 32. 32. Siz ismingiz nima? G'ayratjon. G'ayratjon aka deylar. Mana qo'shbalom. Maza qilib minasizlar xudo xolasa. Devo, Pevo, Damas, Damasga ham barter bo'laveradi. Ha, Damas, Devo, xullas Devo, Cobalt, Gentra, xullas kelishib yetmay qolsa barter zarursasi Ha, kelishaveradi. kelishaveradi, kelishaveramiz. Qayerdansizlar aka? Biz O'zbekiston rayoni Yepandan. Qo'qondan. Qo'qondan. Qo'qonliklar bo'lsa bitta like bosib qo'yinglar. Bozoringlar bersin aka. Xo'p, rahmat. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p, 2010-yil o'rtoqlar, 1 tonnalik Kia Bongo kerak deganlarga bu refrigerator ekan-a? Refrigerator. Краска qanaqa aka? Hakim aytsa bor. Aytib aytdi bor. Unaqa urilib Urilgan DTPsi страшный si yo'q, ha? Rep ishlamaydi. Qarash kerak repni. Ha, refrigerator ishlamaydi, ha? Yaxshi. Nechiga nechi bu? 280 endi 320 limi? Nechi bo'ladi? 280 mi? Balonlari yaxshi ekan mana. Ko'rib turibsizlar. Gazi 100tadan ikkitami aka? 160 ta. Yaxshi. Ko'ringlarchi. Holatlari yaxshi. 100tadan ikkita. 100 tadan ikkita, to'g'rimi? O'sha katta ekan, 80 taga o'xshatadi. Xullas, 138 motor. Расход i yo'q motorda. Yo'q. Dokumentlar joyida. Dokument yeni beramiz. Qancha yurgan? 462 ming. 462 ming. Nechi pul qilib beramiz aka? 9,5 ming kamatr beramiz. 9,5 ming tushib beriladi. Qanchalar atrofda bitadi unda xohlasa aka? 9 metr bo'ladi. 8 atrofda bitmaydimi aka? Yo'q, 8,5 mingga bermadik ertalab. 8,5 qilishibdi, sotib sotmabdilar. Yetmay qolsa-chi bir 5 ming pulim bo'lsa aka. Variantga Aynan qilaymiz. kelishamiz, a? Barter bormikin? Yo'q, barter. Telefon raqam 94 94 220 220 75 75 58. 58. Ismingiz? Sohibjon. Sohibjon aka deylar. Aka bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charcham. O'rtoqlar, kesilgan Damas Laboni ham 3000 ga bermayapti aka. Lekin buni Xudo xolasa 3000 ga sotib yuboraman deyapti o'rtoqlar. Dongfeng bu tayyorlangan bu ham, ha? Lekin Labodan ko'p yuk oladi, to'g'rimi? Kuzovi ham nechilik bu? 2.70? 2.70 uzun, 2.75 deyapti. Yili 2007 mi? 2007. Qachon tayyorlangan aka? Bu ishlab turgan ekan mo'ljalda? Yo'q, tayyorlangan bir oy bo'lgan. Bir oycha bo'lgan. Aha. Ishga chiqmagan. Ishga chiqmagan. Nima kamchiligi bor aka mashinada? Kamchilik, Og'og'dan bir qator moslaydi o'ziga. Shopir yurib turgan tayyor. Yo'q, endi moslab olish endi hamma moslab oladi. Prosta deganim kamchilik yo'q. Motorida, ходовой, коробка, moslarda ishi yo'q, ha? Pul berish kerak. Ha, 3 kun minib ko'ra pul beraveradi. Motori nechtalik? 52 ta? 52 52 talik motor. Mana 2.70 o'rtoqlar. Ko'rib turibsizlar. Changanni kuzovda, bu shunaqami? Ramasi yaxshi ekan aka. Yaxshi. Nechta buni gaz? 65 ta? 65 talik. Qancha yuradi usta? 200 atrofida yuradi. Endi o'rtoqlar buni probegi aniq bo'lmasa kerak. Endi kesilganlar probegini so'ravermaydi. Bo'pti, 3000 deyapsiz, yana tushadimi, yo'qmi? Sunnatiga ozmoz o'tib beradi. Ozmoz, o'rtoqlar. Lekin katta emas. Telefon raqam berasiz. 94 lik. 94lik 355 55 67. 67. Ismingiz nima edi? Nizomjon. Nizomjon aka deydi. Aka, bozoringizni bersin. Dokument joyidami? Liboyda otasi sadashaydi. Gen chiqadi. Bozoringizni bersin. Meni ko'rsatgan Assalomu alaykum aka, Ashat yaxshimisiz? bilan chizma. Ayting, Alloh rozi bo'lsin Siz aka. aytayotganda chiqmayapti bozorimiz. Qanaqa nima chiqish kerak aka? Endaligi bu постоянно ko'rib yuraman, men o'zim mashina olmasam ham. Ha, ha. Ko'rib yuraman sizni eskidan. Aha, rahmat. Hali misol buncha kami bor, undan 6000 kami bor. 6000 dan o'tib beraman degani ham keyin hali telefon qilsa, o'g'li "Man 6200 dan kamiga sotmaymiz uni" deb o'g'liga to'ngab, o'g'li otasiga to'ngab, shunaqangilar bo'lib Biladi endi aka, biz mana ko'rib turibsiz, men ham xolis kelaman, syomka qilaman, ketaman. Endi o'zlari javob beradi-da, nima deb, nima deb aytsa. Qiziqtirishga yo jalb qilishga basmi u ishlar demoqchiman. Yo'q, menga misol uchun kelishib, buncha berasan, buncha qilasan degan ishim ishonmasangiz, yo'q, sizga nimasi kelishib yo'q. qilyapti demoqchi emasman. Ha, kim biladi endi? Sizga o'xshab qolinyapti-da. Kim biladi aka, Aytgandan to'g'risi. qaytib olinyapti. Endi hamma har xil endi aka. Endi to'g'ri, endi men ham kelaman, shuni syomka qilaman, ketaman. O'shanga o'zimizga olmoqchi edik bironta. Aha. Bizning yuk mashinadan. Aha. Endi hali O'rtoqlar, mana shu Changan, xudo xolasa menimcha 2015 ida aka 5000 ga kim bo'lsa berib yubораman deyaptilar. Endi bir ikki obzor qildim. Eshitmaganlar bo'lsa mana tayyor, Changanni arzonrog'idan bormi deganlarga bu 2015-yil lyuksi. Kraska qanaqa edi usta? Toza kraska. Kraskasi top-toza ekan. Tekshirib turib olaverasizlar o'rtoqlar. Mana qiziqqanlar bo'lsa, avval qancha yurgan aka? Yurgani. Bilib berasizmi? Ikki yuz qirq ikki ming sakkiz yuz bo'ldi. 242 800 ekan, ko'rib turibsizlar. Sostenalari yaxshi turibdi, o'ynaydi. Elektron konditsioner ishlari Konditsioner ishlamaydi. ishlamaydi. Bortida kraskasi bor shekilli aka. Bortini qilgan ekan. Bort galava tozami? Top toza ekan. Ramalarga tegilmagan. Xo'p, taga mana rezinkami nima bu? Taga tashlangan xullas, yonlari mana yaxshi. Bu 2 metr aka, 2 metrlik. 2 metrligi. Metani bor aka. Mana metanlari bor. 80 tami? 5000 ga kim bo'lsa sotdim deb aytyaptilar o'rtoqlar. Ikki haligi prostoyda ham hozir 5000 ga bergan yo'q shekilli, ha, o'ntorlarda ham. Endi sostenasiga qarab maqtash nima qilish emas. Olaverasizlar mana xudo xolasa. Ko'ringlarchi. Tekshirib. Telefon raqamingizni bering endi. 93lik 261 29 29. Davron aka deylar, xudo xolasa 2-3 kun minib ko'rib ham olaveradilar. Bemalol. Dokument joyida, gen оформить hammasi bo'ladi. Telefon qilinglarchi, xudo xolasa. Arzonroq changallar bormi, lyuksidan deganlarga ana tayyor bor ekan. Bozoringizni bersin aka. Hop. Tak. Ana sizdanmi? Yili necha aka? 14 mi? Prostoydan, ha? Ya lyuksimi? O'ynanglar. Ha, 2014 lyuksi. 69 tali motor, ha? Tozami, bormi? Kraska. Udari bormi mashinani aka? Chaqa-chuqasi bor. Udari-chi, bir avariya bo'lib, udari yo'q, ha? Necha pul so'rayapsiz aka? Assalomu alaykum. Narxi qancha? 6,5 kelishiladi, ha? O'zizniki shekilli dehqonlardan o'rtoqlar. 6,5 kelishamiz-da, ya lyuks ekan mana. Konditsioner ishlaydimi? Yo'q, ishlamaydi. Ishlatib ham ko'rmaganmiz. Yo'q, ishlatib ko'rmaganman. Ishlatib ko'rmaganman deyapti. Rasxod ko'payadi. Qo'sh balon deyman, dubl salon o'rtoqlar mana. Dehqonlardan olib beryapman sizlarga. Qiziqqanlar bo'lsa, telefonni qilib, kelishib olaverasizlar, kelib ko'rib, albatta tekshirib olaverasizlar o'rtoqlar. Men ham sizlarga o'xshab kelib obzor qilib ketyapman. Endi endi mashinani men ham sirtidan ko'rib ketaman. Ha, sizni kanalingizdan ko'rdim, bunaqa chiqdi, bunaqa chiqdi deyish yo'q. Men ham bularni birinchi marta ko'rib ketyapman. Endi mana shu olayotgan obzorlarda yaxshilab tekshirib olaverasizlar akalar. Endi yangi narsa emas-da, endi minilgan mashina. Endi hammada kamchiligi bo'ladi. Like bosib qo'yasizlar. O'rtoqlar video ko'pchilik ko'rsin, propanda ekan. Tak, nechtalik bu propan aka? Juda kichkina ekan. 42 tali. Qancha yuradi to'ldirsiz? 440, 440, 450 atrofida yurar ekan. Bo'ldi. Ha, necha pul deymiz aka? 6,5. 6dan tushami ishlar bo'lsa aka? Tushadi. Tushadi, tentlar, dokumentlar bo'lganmi? Gem berasiz, ha? Telefon raqami 94 159 43 93. Ismingiz nima aka? Namozbek aka demoqchisiz. Qayerdansiz? Namangan viloyati Norin tumanidan yashang. O'rtoqlar mana ko'rib tursa, men aytdim, "Tan bunaqa emas" deb turmanglar. Mana bu yerda yorig'i bor ekan. Endi borini ko'rsatish kerak. Aka bozoringizni bersin. Rahmat. Xo'p, o'zingiznikimi aka? Yo tirikchilikmi? Yo'q, o'zimiz. Dehqonlardan o'rtoq. Qayerdansiz aka? Mana shu Namangan, nimadan? Namangan o'zidansiz? O'zidan. 14 bu? 15. 15-yil lyuksimi bu? Ha, lyuks. 69 tali. Konditsioner. O'sha Changa 2015 konditsioner lyuksidan o'rtoqlar. Kraska qanaqa aka? Kraska oldi asist bo'lgan. Oldi Uları asist yo'q. bo'lgan, uldari yo'q. Xo'p. Yurganichi? Yurgan 327. 327 ming yurgan ekan o'rtoqlar. Mana ko'ringlar, xudo xolasa. Balonlari oldi yaxshi ekan aka. Mana orqasi yaxshi ekan, orqasi ham. Mana salonlarni ko'ringlar, lyuks ekan, o'ynaylar elektronniy, ha. Yurib turgan mashina ekan, mana ko'rib turibsizlar, sostenasini. Qancha yurgandingiz? 327. 327 ming yurgan ekan. Bu propanda. Ramalari hech qanaqa tirishinasi yo'q, ha? Nechtalik propan aka? 90 talik. Mana. Bunisi ham, eshigi ham o'sha Damas stilda qilib ochib yopiladigan ekan. Ko'rib turibsizlar, 270 bo'ladi, 69 talik motor. Lyuks 2015-yil ana. Ko'ringlarchi. Qiziqqanlar bo'lsa, hozir klientda so'rab turibdi akalar, endi nasib qilsa, xudo xolasa, kimga nasib qilsa olinadi, tayyor olib, masalan, qani propan nechtalik dedingiz? 90 talik. Qancha yurasiz? Bitta to'ldirsiz. Yo'q, uni to'ldirib yurganim yo'q. Necha pul bo'pti? Narxini ayting. Kelishtirib, mo'ljalga yaqin, qochib ketmaydigan qilib ayting. Xudo xolasa 6 atrofida kelishadi. 6 atrofida kelishiladi. 6dan ozgina aqabaga bo'ladi. Bo'ldi. Yetmay qolsa-chi bir 3000, 4000 pul Yo'q, bo'lsa. naqdga pul kerak. Naqdga. Telefon raqam bering qani? 94 94 199 199 77 77 99. 99. Ismingiz nima aka? Murodjon. Murodjon aka deylar. Uni tentga ham dokument bo'lganmi aka? Hamma dokument. Hamma Olinglar maza qilib. Gen chiqadi? Ha, gen bor. Gen bor. Bozoringiz bersin. Tak. Hop aka. 2014 Changan 192 kilometr 192 ming yurgan aka. Assalomu alaykum. Sizdanmi? 192 ming 2000 yurgan. Tozami usta? Ha, toza aka. Toza 2000. Hammasi Necha necha pul deyapsiz usta? 7000 bo'lishi. O'zingiznikimi? Ozgina o'zini yutib beradi, ha? O'zimni Ha, meni yurgan. Yo, tirikchilikmi aka? Yo'q, 2 yillik generalnisi bu. O. Generalni ham ham chiqadi. Bu qayerdan olib kelgansiz hozir? 70. 70 Qashqadaryo. O'shadan olib kelgansiz, to'g'rimi? Qancha bo'ldi olganingizga sir Bir yil bo'ldi aka. Bir yildan minyapsiz. O'tgan yozdan. Mashina haqiqatdan soz holatda. Soz holat, hamma narsa. Rasxod- Gaz quyadi, benzin quyadi xolos. Bo'ldi. Gaz, benzin quyadi xolos. Balonlari yaxshi ekan o'rtoqlar. Xaridorlar mana ko'rishyapti ekan. Xudo xolasa Ishlari ham yaxshi holat. sizlar ham yaxshi holatda mana. Qancha yurgandingiz? 192 ming aka. 192 ming yurgan ekan. 200 mingga bormabdi hali. 170 tentlari bo'lgan aka. Oo. Yukxonani ham baquvvat qilishibdi, ko'ringlar. Mana yonlariga mana profildan to'qib, reshetka qilib, Metan balonlari ham yangi. taglariga yoniga tunuka, tagiga ham tunuka qilib qilingan ekan. Xo'p, tagida nechtalik bu aka? 80 TL. 80 litrlik metan. Yaxshi olib 230 250 gacha yuradi. 230-250 kilometrgacha yuradi. Olib maza qilib minsa mingiday aka. Nechi pul dedingiz? 7 ming tushib beramiz aka. Qancha so'rayapti uni? Keling. Har xil aka. Hammaniki har xil anaqa holati bor-ku. Aka fitir puli bo'lsa 6 yo bu bittami? Yo'q aka. Ha. O'tsam bir dokumentiga ozmoz o'tib Ha, beraman. 7 dan ozini o'tib berasiz. Beraman Bo'ldi. aka. Bo'ldi, tushunarli. Yetmay qolsa-chi, misol bir 4 ming, 5 ming Yo'q, kelishamiz. ozmoz, yo'q, ozmoz. Variantini. Bo'lsa qilib beraman, ha. Ozmoz. Ha, ha, bo'ldi. Telefon raqam berasiz endi aka. 93lik aka. 93lik, hop. 126 126 91 19. 91 19. Ismingiz nima aka? Komiljon aka. Komiljon aka deylar. Aka, mabodo bir Cobalt'im bor desachi, barter bormi aka? Qani imkon qilib telefon qilishaversin. Telefon qilinglar Minib o'rtoqlar. qisqasi pul topadigan, oilani zo'r ro'zg'or qiladigan mashinada aka. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa shuni orqasidan yomon bo'lmaydi. Yaxshi mashina. Aka, bozoringizni bersin. Gap yo'q. Rahmat. Xudoga shukur mana ko'ringlar, obzorlar qilyapmiz. Mana olib maza qilib minaverasizlar. Rizq Xudoyim beradi mana. Sababchi qiladi. Bozoringlar bersin uni. Motor. Xo'p, Starex motor qilingan, dokumentlar qilib qo'yilgan, a? Joyida hamma yo'q. Keyin bortli qilib dokument ham qilindi. Yashang. Hamma yoqqa tortishdi. O'ziz bilan yurgan. Ha, o'zimiz nomimda o'zim yurgan. O'rtoqlar Hyundai Porter 2008 dedingiz, a? Aha. 2008-yilgi modeli ko'rib turibsizlar. Dehqonlarning amakidan ekanlar, kraskasi bor deyaptilar. Kraskasi bor. Mana tekshirib olaverasizlar. Mana tentli qilib tayyor qilingan ekan. Pulini 8,5 ming kelishtirib beraman deyishyapti. Propanlar o'rnagan ekan, uni olib minaveradi. Motorlarda ishi yo'q, a, xudo xolasa. Ha, metan propan. Metanga ham propan. O'zi dokument qaysiga urilgan? Metangami, propanga? Metanga. Metanga urilgan. Endi qishga propan yurib turaveradi, a? Ha, keyin kuzda metapanga ham qilaveradi. Metan Yaxshi. Oynalar elektron ishlaydi hamma yog'i. Ishlaydi elektronika. Pultli. Yashang. Eshiklar pultli. Pultli mana o'rtoqlar mana. Ya hormang. Bezdan qildimmi? Bemalol o'tiring. Damda olavering. Xo'p. Bu 2 metr oshig'i necha metr ekan bu? 2.30 borti. Eniga 2.30. 2.30 ga 1.80 mana ko'ringlarchi. Xudo xolasa. Qo'y Ichini. mol toshigani ham bu domla. Oo. Katta moldan 3 ta sig'adi, sig'maydi? Sig'adi? Bundami? Ha, Ko'p sig'adi. ko'p sig'adi. Katta moldan 4 ta sig'adi. Buni metanmi buni? Kichikroqda 8 ta, yana ham kattaroqda 2 ta yuklanaveradi. Holatdan qarab yuklashaveradi. Katta buqalardan biri 2 ta ketadi. Ha, katta 60 million desa 2 ta. 24 Ikkitasi. orqasiga 4 ta chiqib ketyapti-yu. Bundan Yashang. nima? Bu bundan katta. Xo'p, o'rtoqlar olib albatta tekshirib olaverasizlar, xudo xolasa. Eniga. Ha ha. O'sha kichikroq xunojlardan 4 ta sig'adi bundaqasi. Bundaqasi oxiriga bitta sig'adi. Evlar yuklashaveradi. 2 qator qilib qo'yam yuklashaveradi tepa qo'rg'onda. Xo'p. 8 dan tushib berasiz, ishtir puli bo'lsa. Ha, xudo xolasa. O'rtoqlar hali o'ylanib turuvdilar, endi mana beraveraman deyaptilar. Yaqin baho kelyapman, baland 10 demayapman. To'g'ri. Birinchi 10 ham deganman. Endi tushdim pastga mana. Sal o'rimdan tushdim deng. Nasib qilsin. Yashang. Endi ular ham bo'ladigan bahoni o'zi bularda yiliga qarabda bular. Shunaqa, shunaqa. Olayotganimda ham shunaqa bo'lgan. Misoldan olayotganimizda ham yiliga qarab 10 ga yopishsak 11 ga beraman degan, 11.5 ga beraman degan. Amaki, Yiliga qarab. mana o'zingiz necha yil mindingiz buni? Xudo xolasa ikkinchi yil. Yumshoqmi? Yumshoq, Lyuks, mahayatda. Lyuks. Ha, telefon. Mana shu Aha. 4 ga 4 yerdan bemalol burib qaytaverasiz. Yashang. Telefoningizni aytib yuborasiz endi. Meni telefon nomerim 99lik. 99lik, 885 885 57 57 01. 01. Ismingiz nima? Ibrohim ota desa, Ibrohim otani murojaat qilinglar. Qayerdansan aka? Men Norindan, Namangan oblast Norin rayonidan. Norin tumanidan ekanlar. Bitta like bosib qo'yinglar. Bozoringizni bersin. Iloyim. Olinglar maza qilib minasizlar, Xudo Sizni xohlasa. ham Alloh ishlaringizni rivojini beraversin. Yashang. Rahmat, aytganingiz Omadingiz kelaversin. Allohu akbar, yashang.